Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugungi darsda Photoshop dasturidagi eng kerakli bo'lgan belgilash uskunalarini ko'rib chiqamiz. Birinchi ish stolidan darsimizga kerakli bo'lgan rasmlarni Photoshopning ichiga solamiz. Birinchi rasmimiz osmon. Uni sichqon bilan bosib turgan holda sichqonni qo'yib yormasdan Photoshop ustiga olib tushamiz. Photoshop ochilgandan keyin ichiga uni olib o'tib endi sichqonni qo'yib yoramiz. Shunda rasm Photoshop ichida ochiladi. Alohida fayl bo'lib ochiladi. Endi yana ish stoliga qaytib, ikkinchi rasmimizni xuddi shunday sichqon bilan bosib turib Photoshopga kirgandan keyin sichqonni qo'yib yormasdan tepaga shu faylning yoniga qo'yamiz. Shunda ikkinchi rasmimiz ham alohida fayl bo'lib ochiladi. Mana birinchi rasmimiz, bu esa ikkinchi rasmimiz. Rasmni Photoshopga solganingizdan keyin avtomatik tarzda qatlamlarda ko'rsatadi va qulflangan holatda tushadi. Nima uchun qulflangan? Siz buni Move toolda bo'lishingizga qaramasdan surib yubora olmaysiz. Mana Photoshop sizdan ruxsat so'raydi. Qulflangan qatlamni oddiy qatlamga aylantirishni Photoshop bizdan so'rayapti hozir. Agar shuni bossak, qulfimiz ketadi. Hozircha cancelni bosamiz. Biz bu yerdan qulfni ustiga bossak ham qulf ketadi. Qulfni yaxshi tomoni rasmimiz hech qayerga surilib ketmaydi yoki unga o'zgartirish kiritib bo'lmaydi. Endi qulfni ustiga bosib qulfdan yechamiz. Agar yana qulflash kerak bo'lsa shu qatlam tepasidagi qulf belgisini bossak uni yana qulflab qo'yadi. Belgilash uskunalari uskunalar panelining 2-chi, 3-chi va 4-chi qatorlarida joylashgan. 2-chi qatorda eng oddiy primitiv shakllardan iborat bo'lgan to'rt burchak, dumaloq va shunga o'xshash oddiy shakllik belgilash uskunalari bor. Bular orqali biz to'rt burchak shakllarni belgilashimiz mumkin. 2-chi dumaloq orqali xuddi shunday aval yoki dumaloq qilib biz uni belgilashimiz mumkin. Dumaloqimiz xuddi sirkulda chizgandek aniq bo'lishi uchun sichqon bilan bosib turib uni qiyshayib ketmasligi uchun shiftni bosib turamiz. Keyin shift va sichqonni qo'yib yuborsak, aniq dumaloq bu yerda belgilanadi. Bu jimirlab turgan shakllarni ketkazish uchun Ctrl D ni bosamiz. Shunda hamma belgilaganlarimiz shunchaki o'chib ketadi bo'ldi. Hozir qiladigan vazifamiz shu daraxtimizni fonini kesib olish. Buning uchun biz birinchi fonni belgilab olishimiz kerak. Dumaloq to'r burchak bilan fonni belgilab olib bo'lmaydi. Bizga endi bu yerda 4-chi qatordagi sehrli tayoqcha uskunasi kerak bo'ladi. Sehrli tayoqchani belgilaymiz. Magic Wand Tool deb nomlangan. Rasmimizning foniga bir marta bosamiz. Sehrli tayoqcha rasmdagi barcha oq piksellarni belgilab oladi. Yaqinlashtirib ko'ramiz. Mana palmaning ichidagi oq joylarini ham hammasini belgilagan. Endi Ctrl D ni bosib belgilashni ketkazamiz. Mana belgilash o'chdi. Sehrli tayoqchani tanlaganingizda tepada contiguous qismi yoqilgan bo'lsa, fonga bir marta bossangiz, daraxtning ichidagi yoki shu shaklning ichidagi oq joylarini belgilamaydi. Faqat shu jismning atrofini, tashqi tomonini belgilaydi, ichiga tegmaydi. Lekin hozir bunday qila olmaymiz. Bizga daraxtning ichi ham belgilanishi kerak. Lekin boshqa holatlarda bu contiguous yoqilgan bo'lishi ham rosa qo'l keladi. Ctrl D ni bosamiz yana, contiguous ni o'chiramiz. Endi fonga bir marta bosamiz. Mana endi ichlari bilan belgiladi. Belgilaganimizdan so'ng probelni bosib turib o'zimizga to'g'rilab olamiz rasmni. Endi fonni kesmasligi uchun biz Ctrl Shift E ni bosib belgilashni daraxtga o'tkazamiz. Ctrl Shift E. Tashqari tomon belgilanganda endi ichkari tomonini bo'sh joyini belgilab berdi. Endi shu turishida Ctrl J ni bossak, mana yana ustiga Ctrl J bizga belgilangan qismimizni alohida qatlam qilib olib berdi. Pastki qatlamni o'chiramiz. Mana
daraxtimiz fondan butkul kesib olindi. Endi bu alohida qatlam, buni orqasiga boshqa rasm ham qo'ysak bo'ladi. V ni bosib move tool ga o'tamiz. Endi ikkinchi faylimizga o'tib, boyiga osmonni tortib daraxtli faylimizga olib o'tishimiz kerak. Buni tortib o'tish uchun bu yerdagi qulfni ustiga bir marta bosib o'chiramiz. Endi move tool bilan osmonni tepaga tortib ikkinchi faylimizni tepasiga olib chiqsak, fayl ochiladi va sichqonni qo'yib yubormasdan turib olib tushamiz va osmonimiz ikkinchi faylga o'tdi. Endi buni to'g'ri qilib qo'yib olish uchun Ctrl T ni bosamiz. Rasm Ctrl T ni bosganimizda transformatsiya holatiga o'tadi. Bu yerdan biz endi rasmni aylantirishimiz yoki kichkina kattaroq qilishimiz mumkin. Sichqon bilan burchagiga olib boramiz. Sichqonimizning belgisi aylantirish belgisiga o'zgaradi. Endi uni bosib turib Shift bilan aniq gradusda aylanishi uchun aylantiramiz. Shiftni va sichqonni qo'yib yuboramiz. Endi yana burchagiga olib kelib, boshqacharoq shaklga o'zgaradi. Burchak nuqtasiga olib kelganimizda Alt bilan bosib turib, sichqon bilan har tomonlama kichkinaroq qilamiz. Ctrl T transformatsiyaga kiradi. Transformatsiyadan chiqish uchun tepadagi shu belgini bosishimiz yoki Enter tugmasini bossak ham bo'ladi. Ana transformatsiya holatidan chiqdi. Endi rasmimizni aylantirib yoki katta kichik qilib bo'lmaydi. Yana uni o'zgartirish uchun Ctrl T ni bosishimiz kerak. Ctrl T o'zi chetida nuqtalari ochiladi. Chetidagi chiziqlari ham ko'k bo'lib ko'rsatadi. Bu holatdan chiqish uchun Enter tugmasi. Rasmimizni aniq qilib o'rtaga qo'yib olish uchun Ctrl A tepadan o'tgan safardagi markazlab olamiz. Shu joyini va bu yerdan shu joyini. Jimirlagan belgilashni ketkazish uchun Ctrl D ni bosamiz. Endi osmonimiz hamma qatlamlarning ustida bo'lgani uchun pastidagi daraxtlar ko'rinmayapti. Buni sichqon bilan bosib turgan holda pastga olib o'tamiz. Shu yo'l bilan qatlamlarni o'rnini almashtirish, pastdagini tepaga yoki tepadagini pastga tushirishimiz mumkin. Yana boshqa yo'li Ctrl bilan klaviaturadagi to'rtburchak qavisini bosamiz. Bitta qavis pastga tushirishga ishlasa, ikkinchisi qatlamni tepaga ko'tarish uchun ishlaydi. Mashq qilib ko'ring. Pastga, tepaga. Mana endi birinchi qatlamimiz daraxt bo'lib turibdi. Uni tagida osmon. Rasmni Ctrl Probel bilan yaqinlashtirib ko'ramiz. E'tibor bersangiz, daraxtimizning chetida eski fondan qolib ketgan biroz kir joylari bor. O'sha oq ranglar qolib ketgan. Shu sababli kesilib qo'yilgani bilinib qolgan bo'lishi mumkin. Buni ketkazish uchun daraxtning qatlamini belgilab, uning to'rtburchak joyiga sichqonni olib borib, mana shu to'rtburchak joyiga olib borib, Ctrl ni bosib turib, sichqon bilan bir marta ustiga bosamiz. Aynan shu to'rtburchak joyiga. Shunda daraxtimiz belgilanadi. Xuddi shunday belgilangandan keyin tepadan Select menyusini bosib, Modify ga tushib, Kontraktni bosamiz. 1 piksel yozilgan holatida OK tugmasini bosamiz. Endi yana Ctrl J tugmalarini bosamiz. Tepaga yana bitta qatlam qilib daraxtni ochib berdi. Uni pastidagi bundan oldingi qatlamni delete bilan o'chiramiz. Endi barglarimiz yana ham tozaroq bo'lib chiqdi. Eski fonidan qolib ketgan qoldiqlari ancha ketdi. Photoshopga boshqa rasmimizni qo'yib, bu belgilash uskunalari qanday ishlashini aniqroq ko'rib chiqamiz. Bir qarashda osondek tuyuladi. Bitta sehrli tayoqchani fonga bosish bilan butun boshli murakkab bo'lgan daraxtni fondan kesib oldik. Lekin
Bu uning foni to'liq oppoq rangda bo'lgani uchun oson kechdi. Lekin uni har xil boshqa rang-barang fonlardan kesib olish bunchalik oson bo'lmaydi. O'zi sehrli tayoqcha qanday ishlaydi? Shu rasmda tekshirib ko'ramiz uni. Sehrli tayoqchani olamiz va qizil joyga bir marta bosamiz. Bizga barcha qizil piksellarni, ular ayniqsa bir xil bo'lgani uchun juda ham aniq qilib belgilab berdi. Ctrl D ni bosib, belgilashni ketkazamiz. Lekin sehrli tayoqcha qoradan oqqa yedirilib o'tayotgan joyda buni boshidan oxirgacha aniq qilib belgilab bera olmaydi, chunki u aniq bir rangli piksellar bilan to'g'ri ishlaydi. Mana bosamiz. Bizga faqat shu joyini belgilab berdi. U yog'ini belgilamadi. Endi boshqa joyini bossak, bizga faqat shu joyini belgilaydi. O'rtani bossak, faqat shu qismini. Buni ham aniq qilib belgilay olmaydi. Chunki ranglar o'zgarib ketyapti. Shu sabab sehrli tayoqcha ranglar har xil bo'lgani uchun aniqlikni yo'qotadi. Uskunalar panelida sehrli tayoqchaning oilasiga mansub bo'lgan Quick Selection Tool mana o'rtada joylashgan tezkor belgilash uskunasi. Bu uskuna ham ranglar orqali belgilaydi, lekin sehrli tayoqchadagi bir marta bossa hammasini belgilab olmaydi. Mana shu joyda sinab ko'ramiz. Mana rasmni qora joyidan boshlab sichqon bilan bir chekkadan bosib tursak, bu sekingina to'liq qilib belgilab oldi. Pasini qilamiz, oq tomondan boshlab bosib turib yonga sursak, to'liq qilib belgilab oldi. Demak, uskunalar bir xil ishlamaydi. Ba'zi holatlarda Quick Selection Tool yaxshi, ba'zi joylarda Magic Wand Tool, ya'ni o'sha sehrli tayoqcha yaxshi. Buni holatga qarab, fonni rangiga qarab, kontrastiga qarab belgilash mumkin. Ctrl D ni bosib, belgilashni ketkazamiz. Yana sehrli tayoqchani olamiz. Bir marta bosamiz. Endi bu joyni bossak, eskisi o'chib ketyapti. O'chib ketmasligi uchun biz Shift ni bosib turgan holda belgilaymiz. Shift ni bosib tursak, sehrli tayoqchani yonida plus belgisi ko'rinadi. Belgilangan joyga yana qo'shimcha belgilash uchun Shift ni bosib turamiz va sichqon bilan bosamiz. Shunda belgilaganimizga qo'shib belgilab ketaveradi. Alt ni bosib tursak, belgilashni olib tashlaydi. Mana yonida minus belgisi chiqib, belgilashni sekin-sekin olib tashlayapti. Sehrli tayoqchaning tepasida o'zini sozlamalari bor. Tolerance degan joyida 32 deb yozilgan bo'ladi odatda. Buni agar biz kamaytirsak, masalan 5 qilsak, bu belgilanganini Ctrl D bilan ketkazamiz. Endi tolerance 5 bo'lib turgan holatida bosamiz. E'tibor bersangiz, bizga kamroq joyini olib belgilayapti. Chunki bu tolerance ranglar bir xilligini ketkazadi va iloji boricha bir-biriga o'xshash ranglarni belgilashga harakat qiladi. Bu qancha katta bo'lsa, shuncha kattaroq joyini, ko'proq ranglarni o'z ichiga qamrab oladi. Ctrl D ni bosamiz, tepadan 1 ni bosib turib, endi belgilasak, yana ham kamroq. Agar ko'paytirib 50 yozsak, 32 dan ham ko'ra ko'proq qilib, boshqa ranglarni ham o'z ichiga qamrab oladi. O'rtadagi joyimiz hammasi bir xil rangli piksellar bo'lgani uchun mana. Bularni muammosiz hatto bir bo'lgan holatda ham belgilaydi. Chunki bir degani bu bir dona rang degani. Mana. Bir dona rang hamma joyda bir xil bo'lgani uchun osonlikcha belgilaydi. Keyingi darsda yana boshqa belgilash uslublari va niqoblash haqida gaplashamiz.